Ben olduğuna meyterdim. Şu hakimlikle 15 milyon, 20 milyon oylik oladı hakim. O bir okutucuyum. Köp olsa 3 milyon, 4 milyon oylik oladı. Lekin o bir çorayım amellep şu maşina satı ol yaptı. Kredit kev olsa yani. Lekin ne için hakim 15 milyon son oylik olup durup devlette pulüge kımmet maşina oladı. Nimesi var mı? Nima xizmati bor hokimni Sorrentoda yoki boshqa qimmat mashinada yurishga qilgan nima xizmati bor? Loyiha tayyor bo'lsa. Vazirlik dasturni belgilab berib qo'ygan bo'lsa, o'zidan biron bir narsa chiqarib kalla ishlatish kerak bo'lmasa, u akademik bo'lmasa, injener bo'lmasa, xo'sh nimaga kerak u? Biz tadbirkorlar mana misol uchun o'zimizni pulimizga olamiz ki tadbirkor mana yuribdi ko'chada o'zi pul topadi o'zining puliga mashina oladi kreditga oladi lizingga oladi o'zining puliga oladi fuqaro ham xuddi shunaqa o'sha fuqaro ham davlat uchun ishlayapti xalq uchun ishlayapti tadbirkor ham xuddi shu tadbirkor qo'lida yana odamlarni ishlatib davlatga foyda beryapti qarang u ham xalqqa yordam beryapti ham ishlab chiqarishni o'zining hisobidan qilyapti chetga borib оборудование olib kelyapti, tadbirkorchilik qilyapti, boshqa qilyapti. Aylanma mablag'idan soliq ham to'layapti. O'sha viloyatining salohiyatiga o'zini hissasini qo'shyapti. Yana u kreditga, lizingga olyapti o'ziga. U shofyorni ham oyligini o'zi beryapti. Ha biz bu yerda hech bir narsani qilib bermaymiz-ku, lekin xalqning soliqlari evaziga tushadigan byudjet mablag'ini dabdabalik qilib sarflaymiz. Lekin yaxshi bo'libdi, mana shu Sirdaryo viloyatida malodets, zo'r yaxshi bo'libdi, mashinani qaytarib berib, o'sha puli saxovat va ko'mak jamg'armasiga qaytarilgani ham yaxshi narsa bo'ldi. Hamma ishimiz zo'r bo'lib, muammo bo'lmasa kanalizatsiya, suv, elektr, gaz tizimlarimiz hammasi joyida bo'lsa ekan, ertaga xalqni o'zi olib beradi sizga. O'sha xalq bir so'mdan yig'ib ham shu hokimimiz yaxshi mashinada yursin deb sizga yaxshi mashina olib beradi. Lekin bu yerda muammoingiz yotadi-da, siz qimmat mashina olasiz. Yurtdoshlar ko'ryapsizmi? Jamoatchilik qanday kuchga ega? Nimaga bu masalaga to'xtaldim? Sababi Sirdaryo viloyat hokimligi mashina sotib oladi. Nima mashina deng? Kia Sorento. U mashinaning narxi 477 million so'm pul turadi. Lekin shu masala muhokamalarga sabab bo'lganligi uchun bugungi kunda ushbu mashina salonga qaytarib berildi. Qarang. 477 million so'm pul nima bo'ldi deysiz? 477 million so'm pul jamg'armaga berildi. Bu jamg'arma orqali saxovat va ko'mak jamg'armasi, demak, aholiga yordam beriladi. Kambag'allarga saxovat qilinadi. Kimgadir ko'mak beriladi. Ko'ryapsizmi? Men oldin ham aytardim, mana shu hokimliklar 15 million, 20 million oylik oladi hokim. Oddiy o'qituvchi ham ko'p olsa 3 million, 4 million oylik oladi. Lekin u bechora ham amallab shu mashina sotib olyapti, kreditga bo'lsa ham. Lekin nima uchun hokim 15 million so'm oylik olib turib davlatni puliga qimmat mashina oladi? Nimasi bor uni? Nima xizmati bor hokimni Sorrentoda yoki boshqa qimmat mashinada yurishga qilgan nima xizmati bor? Loyiha tayyor bo'lsa. Vazirlik dasturni belgilab berib qo'ygan bo'lsa, o'zidan biron bir narsa chiqarib kalla ishlatish kerak bo'lmasa, u akademik bo'lmasa, injener bo'lmasa, xo'sh nimaga kerak uni olish? Men taklifim 15 million oylik oladigan odam shu kreditga olsin shu mashinani.
Nima uchun uni kreditga olmaydi? U boshqa odamlardan ko'p oylik olyapti-ku. Nimaga u davlatni pulini shunchalik dabdabali qilib sarflashi kerak? Nima uchun o'zining puliga olmasligi kerak? Qiziq. Xorazmda ham ancha aytdik mana shu tashkilotlar tomonidan sotib olingan mashinalar bo'yicha budjet mablag'ini ozgina bir sal ehtiyojini qaranglar buni. Ha bu biz qiladigan ishimiz ko'p. Oldimizda u qancha kanalizatsiya tizimi yotibdi. Qancha joylarga u chekka qishloqlarga hali suv bormagan. Shahar ichidagi ko'chalar asfalt bo'lmagan. Katta yo'llarni asfaltini ta'mirlashga kelib qolgan. Lekin biz shu qimmat mashina olamiz. Yo'q, barakat topchir, ol mashina, olmay emas. Hech kim qarshi emas u mashina olishga. Lekin o'zini puliga olsin. Biz tadbirkorlar mana misol uchun o'zimizni pulimizga olamiz-ku. Tadbirkor mana yuribdi ko'chada. O'zi pul topadi, o'zining puliga mashina oladi, kreditga oladi, lizingga oladi, o'zining puliga oladi. Fuqaro ham xuddi shunaqa. O'sha fuqaro ham davlat uchun ishlayapti, xalq uchun ishlayapti. Tadbirkor ham xuddi shu. Tadbirkor qo'lida yana odamlarni ishlatib davlatga foyda beryapti, qarang. U ham xalqqa yordam beryapti, ham ishlab chiqarishni o'zining hisobidan qilyapti. Chetga borib oborudniy olib kelyapti, tadbirkorchilik qilyapti, boshqa qilyapti. Aylanma mablag'idan soliq ham to'layapti, qarang. O'sha viloyatining salohiyatiga o'zining hissasini qo'shyapti. Yana u kreditga, lizingga olyapti o'ziga. U shoferni ham oyligini o'zi beryapti. Ha biz bu yoqda hech bir narsani qilib bermaymiz-ku, lekin xalqning soliqlari evaziga tushadigan byudjet mablag'ini dabdabali qilib sarflaymiz. Hamma ishimiz zo'r bo'lib, muammo bo'lmasa kanalizatsiya, suv, elektr, gaz tizimlarimiz hammasi joyida bo'lsa ekan, ertaga xalqni o'zi olib beradi sizga. O'sha xalq bir so'mdan yig'ib ham shu hokimimiz yaxshi mashinada yursin deb sizga yaxshi mashina olib beradi. Lekin bu yoqda muammoingiz yotadi-da, siz qimmat mashina olasiz. Lekin yaxshi bo'libdi, mana shu Sirdaryo viloyatida malodets, zo'r yaxshi bo'libdi mashinani qaytarib berib, o'sha puli saxovat va ko'mak jamg'armasiga qaytarilgani ham bir yaxshi narsa bo'ldi. Bu o'ylaymanki o'rnak bo'lar. Qolgan hokimlar ham shu ishni qilsa, endi bir challenge'ga aylansa yaxshi edi bu narsa ham. Qani biz eshitamizmi-kan shu gapni? Hokim mashinasini sotib, pullarini saxovatga yo'lladi. Yoki qaysidir hokimlik mashinasini sotib mahalladagi muammoga o'sha pullarni ishlatdi. Shunaqa bo'larmikan? Kim bu ish qila olar ekan? Kutamiz qani, shunaqa marti bo'lsa agar. Boshqalar ham xulosa qilardi shundan. Mashina olmang demayapmiz, oling, o'zingizni pulingizga oling. Lekin muammoingiz turib qimmat mashina olmang. Puliz yetsa oling. Davlat katta oylik beryapti. Hamma xarajatingizni davlat hisobidan qoplatyapsizmi? Demak, puliz kisangizda turishi kerak sizni. Siz o pullaringizni o'zingizni o'sha shaxsiy hayotingiz uchun ishlatishingiz kerak. Lekin muammolarimiz bir talay bo'lib turgan paytda qimmat mashinada emas, iloji boricha o'sha Nexia'da, metanda yurish kerak. Mashina qimmat degani xarajati ham qimmat. Xo'sh, xarajat qayerdan chiqadi uni? Xarajat yana byudjetga boradi. Biz challenge kutib qolamiz qolgan hokimlardan ham. Qani navbatda qaysi hokimlik o'zini mashinasini sotib, saxovat ko'mak fondiga shu pullarni yo'naltiradigan. Qani kutib qolamiz.